Man ham Muzaffar har 2 yilda bir marta medkomissiyalardan o'tamiz. Mana очередь imiz ham poylab o'tiribmiz, hozir ikkita qoldi, ikkalovidan o'tib olsak, mana Muzaffar ham o'tib bo'ldi почти. Xudo xohlasa, ozgina qoldi. Har bilan birga nasib qilibdi birga o'tish. Bu temir yo'lchilar Poliklinikasi. Temir yo'lchilar poliklinika. Oldin aeroportni o'ziniki bo'lardi, hozir metrochilar, temir yo'lchilar, havo yo'llari, hammasini bitta qilib qo'shib olgan. Oldin отдельный o'zlariniki bo'lardi. Mana odamlar ham yo'q, hozir kiramiz, xudo xohlasa, odam yo'q. Soppa sog' odamlarni ham doktordan o'tkazadi, Muzaffar aytgan sog'da. Shunaqa. Qilish deymiz, qilish deymiz. To'ppa to'g'ri. Kesib ketamiz любой narsa. To'ppa to'g'ri. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Omon bo'linglar, tan joninglar sog' bo'lsin.